algoritmdan boshqa hech narsa men to'g'risi o'rganmadim deb hisoblasam bo'ladi. Janubiy Koreyada senior mobil developer bo'lib ishlayotgan Xushbek Qurbonov bilan bo'lib o'tadilar. Aynan matematik yo'nalishi emas-da bizda. Bu demak IT yo'nalishi hisoblanadi. O'zingizga ma'lumki, ya'ni universitetda o'qidi degani bu programmist bo'ldi degani emas. Dasturlashni o'rganayotganda sizda qanaqa muammolarga duch kelgansiz? O'qiy degan tushunchani men hazm qilishim uchun ancha vaqt ketgan menga. Ya'ni kirayotgan talabani shu talabani programmist bo'lishiga o'zim gaplarim bilan 100% ishontira olaman. Yoki teskarisi, shu talabaga 5 minut vaqt ketadi, IT sohasi unga emasligini isbotlash.